Assalomu alaykum tinglovchilar. Bugungi mashg'ulotimiz gol terapiya muolajasini texnikasini o'rganish. Bugungi muolajamiz gol terapiya. Ya'ni oltin yoki tilla muolaja desa ham bo'ladi. Bu muolaja talabi juda katta bo'lganligi sababli spa saloni va kosmetolog huzurida qilinadi. Muolajaning boshlang'ich bosqichida yuz albatta tozalanib olinadi. Bo'yoqlardan tozalab olinadi. Lablariga malachko yordamida paxtaga shimdirilsa, bo'yoq yaxshi olinadi. Zarar yetkazmasdan yengil tozalab olinadi. Malachkodan so'ng tonik yordamida tozalab olinadi. Scrub yoki ultratovush yoki brushing yordamida yuz tozalab olinsa, muolaja yaxshi ta'sir ko'rsatadi. Bugun men ultra tovush yordamida tozalayman. Tozalashdan oldin ultra tovush apparatini 3% li periks vodorod yordamida tozalab olinadi. Tonik yordamida ultra tovush bilan tozalab olinadi. Massaj yo'nalishi bo'ylab. Ultra tovush yordamida tozalash yuzga juda ham samarasi katta, chunki ultra tovush yordamida hujayralarga ta'sir ko'rsatib, qon aylanishini yaxshilaydi. Tozalab bo'lgandan so'ng yana bir bor tonik bilan artib olinadi.
сывыртка, яни голд сывырткасы ярдамыда юз массаж кылынады. Бу сывыртка юзге жуда яхшы тасыр корсатады, юзны теткиләштирады, намлантырады. Юздеги захарлы моддаларны чыгып кетишиге сабап болады. Бу муалиҗаны бер айда 2 марта бажарылса, юзны рәңләре тыныклашып, құрып кетші қам олды олынады. Бұның тәркебіде витамин, өсімдік яғылары, фойдалы өсімдікнің яғылары жүді көп. Массаж бір маромда оқыста бажарылады. Сывырткадан соң юз ювылмайды. Яна сывыртка сурылады көпро, үстідан нұқап күні қойлады. Сон, көз қысымы пақта ярдамыда япып қойлады. Күпірелерге зарар етқазмаслық үчін. Бинтны юз қысымыға қойып, кесіп алынады. Олчап.
bir qavatdan. Kesib olgandan so'ng ustidan namlantiramiz. Suv yordamida kukunimiz ham tilla rangda 25 gram solinadi. Bu muolaja hamma yuz turlariga to'g'ri keladi. Bir xil massaga kelgunicha yaxshilab aralashtirib olamiz. Aralashish biroz qiyin bo'ladi. So'ng yuzga shotka yordamida surib olinadi. Ko'rinishi mayda, kukunsimon tillaga o'xshab yaltirab turadi. Burni qismini ehtiyot qilinadi. Nafas olishga xalaq bermasligi uchun. ...15-20 daqiqa turgandan so'ng yaxshi qurisa olinish oson bo'ladi. 20 daqiqadan so'ng niqobimiz elastik shaklga kelib qoladi. Pastdan tepaga qarab sekin olinadi. Niqob qolgan qismi tozalab olinadi. Niqob qoldiqlari tozalab olinadi. Lekin yuvilmaydi. Yuzning ko'rinishi tiniqlashgan, ranglari tiniqlashib, tetik holatda bo'ladi. Yana sivirtka yuzga surib, ustidan himoyalovchi krem surib tib qo'yiladi.
Muolajaning oxirgi bosqichida har doim himoya kremi surtiladi. Shu bilan bugungi mashg'ulotimiz yakunlandi. Keyingi mashg'ulotlarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.